Odamlar olamga shig'i bilan to'rilib, shig'i bilan olamdan ketadi. Faqat insonning mavjudlig'ila haqiqiy kulkan. Kishilar orasidagi mehr-muhabbat amdilatin baxilnayotganda har bir odamning oyqaydida haqiqatni topqanға qadar o'zining baxtli turmushiga qaytadigan bir yo'lini topadi. Mehr muhabbat azaldilla ulug' narsa. Ammo nachar odamlarla uning qimmatini paslashtirib o'tgan. Yaxshi. Mana, tepa. Mana. Yaxshi bo'ldi. Ostroqchimi oyoq ketdi. Hey. Osta tepmamsa. Allah. Yaxshi topdimmi? Ostroq tepayli. Misqoqning derisi chiqib ketdi. Shunda qilayli. İnsan bu dünyada ümitlik yaşaş üçün mehr muhabbetge,
va o'ziga bo'lgan ishonchga muhtoj. Gerçi hayot musobasidagi ig'ir sinoqlar odamga xilma-xil mushkulotlarni, chidog'siz tuhmat, ahonatlarni ipkasimi. Biroq haqiqiy, sof mehr-muhabbat inson hayotini yashnatadi. Hopla, çatak bulduk o. Korkumuzdan Allah'a kanakamaz. Kanaklamayız. Ben meydan buldu. Kanaklamayız. Şuraya bir koyup bakayım. Şuna koyayım. Aka, hopamay topumuzni qaytirib bering, ha? Bering, amdan doqimay. Senlarning vartaring mening potlikammetdi, ha? Topni olaman deb xamxoya qilishma, yo'q qilishya shumlar. Pivonni to'latmaydigan bo'lsa. Aka, bizning topimizni olib bering, ha? Yana o'ynamizlar. Ikkimiz baslashayotgan to'q. Jiringlar, olib beray. Ha. Aka, topimizni qaytirib bering, ha? Har qaysining qo'liga gasma? Bayman nima dedim? Vallahi sizdan kechirim so'rayotdi. Unda qilmay topni berib bersangiz o'tdi. Shundaqmi, ha? Sen mana shumlarga qo'shilib, ularni bekash qilaydi otamsa, ha? Ko'zimga sat ko'ramay ketishaman, ha? Vallahi sizdan kechirim so'rdik o. Endi topni berib o'ting. Agar bamsam qanday qilding, ha? Dadang berib degina menga. Siz men undaq gap qilmang. Qilma. Necha 100 qitim qilma, necha 1000 qitim qilma. Sen dadangning qotili, shunga apang tul qoldi, yog'amitiya, ha? Sen degan dadangning qotili, shunga apang tul qilib buzildi. Ağzını şu! Mana bu gapni. İkinci qiluvchi bo'lma. Ha? Sening apang degan ashta buzuq. Mana bu gapni ikkinchi teguvchi bo'lma. Nima deyapsan balangza? Nima deyapsan? Bu yerda kim? Qo'yat, yaqamni qo'yat. Meni qo'yda. Haqoratlovchi bo'lma. Meni qo'yda otdi. Mag'ini. Qo'yda. Uni qo'yda. Nima deyapsan? Ha? Nima deyapsan? Bana sırf pul lazım idi. Yani öy ko'chaydamsa. Bu shaharga shuncha odam sig'yotdi. Nemishqi salla. Taqdir seni jazolayotdi. Agar turmushing bir qatim kulimsirash fursati bersa, sen cho'qim kulimsirishing kerak. Pulni men sana beraman.
Biroq mening bir shartim bor. Uy almashtirsang mayli. Lekin sen turmushingda kulimsirab yurishing kerak. Qarafkam, avval adresini yozib, andan pochta numarini yozayli. Acha, adresini qizil qalam bilan yozsam bo'lmaydi. Adres yozdig'ingimi siya tanlandi, yozaverayli. Qizil qalam bilan Bo'ldi, bo'lmaydi. yozaverayli. Voy, bo'lmaydi. Qizlara. Qizlara. Qizil. Qizlar ham. Ajab qo'rqib ketdim. Tillab ketamikin. Qizlara. Acha, bilet bormidi? Va o'xshaydi. Sen bir yerda turib turgandan qarab baqaya. Ma'qul. Hey, uchrab turing ha. Voy, qizchaq, chiroyingiz qarsa, qayda bildigandek tursiz. O'chirib turing ha. O'zi baldur kelmay, alliq jugurayapti-ku. Shu emasmi? Yaxshimisiz? Nima ishingiz bor? Bilet almoqchi edim. O'chirib turing. Men o'chirib tursam, menga kelgichi bilet tugab ketgidek. Xapamay ipasiz. O'zingiz eling. Men sizga dedim-ku, men bu konsertni ko'rishni bek yaxshi ko'raman. Bilet ololmay yurgili necha kun bo'ldi. O'tinib qolay. İpegen bo'lsangiz, bo'lamda. Qanchasi lazım? Faqat ikkisila. Turib turing. Mana, beltangiz. Rahmat, sizga rahmat. Men sizning bu yaxshiligingiz uchun nima ish qilsam bo'la? Tanga? Kechirsiz. Bana biletdan puli kerak. Ma'qul. Mana. Mangayli. To'xtang. Mana bu oshqa pulimiz. Kerak emasdi. Yo'q, bo'lmaydi. Eling. Rahmat sizga. Vay appak qizim. Menden yoşurun yana marojni yigil turdingizmi? Mangla qaramay, ayaqim qarang. Vitamin E chiroyli ko'zlarning bo'lishi uchun.
Vitamin B canlanış üçün. Vitamin C zukamdan saqlanish üçün. Vitamin D kasallik üçün. Bu apаңla ishkingla sarang oldingmi nima? Ha? Mav apang bütün vücudu bilan amalning g'imida. Sen bo'lsang, bu doktorlik qiziq ekansan. Hey, mushunda qalamqan dorilarni yeb, nim bo'lay deysa? Bu dorilarga qarab, mening qo'sig'im og'rib ketdi. Qo'sig'ingiz og'irsichi, madorni ham. Bahsimi azam. Ay, bo'ldi. Mening bundaq tashlandiq dorilar bilan aplash kerak. Beka vaqtim yo'q. Hafiz. Yeni keldim ana. Kelinglar choy ichimiz. Ha, çayını akribe tayyor olduk. Ha, bo'linglar. Tezroq choyinglarni ichinglar. Hammamiz kechikib qolib yurmaylik yana. Mening tamoq yegim yo'q. Og'zingizni jumang, atiganda noshtiqimiz bo'lmaydi. Iching choyni. Qiziq gap bo'ldi-ku. Qo'sig'im oshmisimi, tamoq yeyishga majburlaydi-kina. Bu tamoqni yeyish uchun yana dori ichishim kerak. Acha, u qandoq dori? Ishtay ichish dorisi. Ay, bo'ldi qizlarim ha. Çayımızın şeyli. Ha, bo'linglar ichdik. Tamaki bering. Ha. Nimalsiz? Shokolad. Yana-chi? Yana so'g'oq ichimlik. Yaxshimisiz? Xenim, qancha pul bo'ldi? 9 qo'y. 9 qo'y. Mana, pulni ib. Dadamni yaxshi odam bo'lishini tilaydi. Apam dadamni izlab qavaxonlarga borsa, dadam urib tillab qo'g'li yutadi. Keyin anlasak, o bir pusiq ayol bilan apaq-chapaq bo'lib ketibdi. Apam yana istab berib, dadamning uyga qaytishini aytdi. Dadam shu vaqtda apamni qattiq haqoratlab tilladi. Apamni ishtirib, urib chiqarib etdi. Shuncha xalqning oldida apamni haqoratlab, boshqa erlar bilan munosabat qilganda, hatto menimi boshqa erdim bo'lganda bizni haqoratladi. Apam bunaqa bardoshlik berolmay, qattiq asablandi. Apam meni xultib qo'yib, tomirni kesib o'lib oldi. Ertesi dada. Apamdan meydi aldığı məskiyle. Apamni yana haqoratladi.
O qo'lidagi potilkani jim tutolmay silkigachga. Potilkadagi aroq opamning meyit ustiga chechildi. Men buni chidamay dadamni tam tarafga qattiq ishladim. Natijada tamdiki kiyim iladigan qo'ziq dadamni dumbisidan kirib qo'zig'idan chiqdi. Men bir razil odamni o'ldirayotgan bo'lsam-mu, bu razil sababidan butun jamiyat meni dadasini o'ldirayotgan qotil deyishdi. Bu tuhmat meni butun vujudimni qopladi. Shunga yolg'iz yashab keldim. Hech kim bilan aralashmay o'tdim. Shunga siz menga yaqinlashma. Menda ishroq turing. Bu tuhmatning sizgami shuqib qilishini men xohlamayman. Menda ishroq turing. Men gideyim. Men bu kunlarda hech nimaga ishonmaydigan bo'lib qoldim. Men hammani bilaman. Qabristonda yetayotganlarning hammasi o'lik. O'likni xalqlar qat'iy ko'zga ilmaydi. Ham yo'q deb hisoblaydi. Men mushularning borlig'iga ishonaman. Mushularlar rostchi. Yana açığınız kep qaldımı? Siz bu adatınızı özgərtməmsiz? Mən üçün bolsumu? Mana sizning qaysarliginiz, hem şundaqla başqalar aldıda boy egməsdək iradınız bəkli yaqqıdı. Meni unutib keting, Nurfiya. Mən sizni unutamayman. Sizning mening aldımda, hem başqalarning aldıda boy egişinizni hargiz xohlamayman. Bilemsiz. Hamma ishlarning odam o'zi o'ylagandek bo'lishi notayin. Buni tushunaman, biroq Hey, Yakya! Sen izdimiga yerim qolmadi. Yaxshimisan? Aslida bu yerda muhabbatning payzini suritib ekansan-da, ha? Juda muhim ish bor. Nima ish? Borsang bilasan. Bu mening do'stim. yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Hey, mana. Bo'la. Nurfiya, mushiya turib turing, sal turib ko'rishaylik. Men bir şey saqlab turay, beravering. Hey, yeliq peshqadam sozanda esingdimi? Ha? U son naqshi yutib qo'yish qo'shildi. Rostmi? Rost. Assalomu alaykum Shavkat efendim. Yaxshimisiz? Bu yaxshi Shavkat efendim. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Qani, o'ltiringlar. Ha. Ufqilram. Mening qo'limdan ancha cho'ng ishlar kelmaydi. Qolgan ishlar sizlarning tirishchanligingizga bog'liq.
ukam, sen naqsh o'g'inish o'rniga berib baqdingmi? Yo'q, bo'lmadi. Ha. Yahyo degan ismni anglab. Bundan 20 yil burungi ishlar esimga kelib qoldi. Yigirma yil burun mening ayolim agar o'g'il tug'sa ismini cho'qim Yahyo qo'yman degan cho'ng orzu umidlar bilan yashagan. Baxtga qarshi u o'lib ketib qoldi. Men seni ko'rib shu 20 yil burungi ishlar esimga yetib qoldi. Sen qachon qaysi vaqtda vaqt chiqara olsanglar men izda sana ishigim har vaqt ochiq. Qandoq dedim, ha? Rahmat. Efendim, sizga nima kerak? Bir kişilik tort. Saqlab turing. Siz texnichi mushadimi? Siz o'zingiz saqlang degandingiz-ku. Shuni saqladim. Meni unutib qolmagansiz? Bunda qop-qorong'i kechida bu yerda yolg'iz turishdan qo'rqmadingizmi? Men nimishqa qo'rqadakman. Bu qabristonlikda yotganlarning hammasi garchi o'lik bo'lsa-mu, inson bilan o'xshash. Buning qo'rquvchiligi yo'q. Men bu haqiqatga ishonaman. Boshqa hech qanday narsaga ishonmayman. Qaytandoq. Men qo'rqyapman. Men qaytay. Turfiya. Yahyomi? Mening ovozimni qanday tanib oldingiz? Bir yurakdan chiqqan ovozni darhol tanib olayman.
Men siz bilan paranglashaydi degandim. Muhim gapim bor dey. Dana, Men qani dana. men sizni yaxshi ko'rib qoptiman Nurfiya. Nima? Birdan turib turing, ha? Voy, Nurfiya. Voy, Nurfiya. Nima? Nima bo'ldi? Voy, Nurfiya. Voy. Bilash bo'ldimi? Ha, sizning og'zingizdan chiqqan so'z mening yuragimni qaplab qolmasdan butun uyga nur chaqintiryapti. Yana bir qitim dana. Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Bir ish faqatlik kallamdan o'tmaydi. Restoranlarni nima uchun qarang qilib qo'ydigandi? Sizga o'xshash chiroyli qizlarga boshqalarning ko'zi tushib qolmasin deb shunday qilmabdi. Rahmat. Arzmaydi. Mushundaq chaqda tok etib qaschi. Toz qiziqarli ishlar bo'lgan bo'ladi. Yahya, siz barliq kuchingiz bilan tirishib, tezdalla dangliq bir naqshchi bo'ling. Shundaq dangliq naqshchi bo'lingki, boshqalar siz bilan ko'rish uchunmi tezlik kessin. Menmi siz bilan ko'rish uchun echirab turay. O kun cho'qim keladi. Cho'qim shunday qilaman. Hamma odam yoqtirg'idek naqshchi bo'lman. Buning uchun boshqasidan ko'ra sizning qo'llashingiz hammadan muhim. Meni qo'llamsiz. Albatta qo'llayman. Rasman. Ras. Rahmat. Keling. Dada, siz apamga deb Yahyaga bir naqsh yetish fursati yaratib bergan bo'lsangiz, sizdan o'tinib qolaychu dada, ha? Canım qizim. Apаңыз тазбек xaras qilmaydigan xotin. Endi ashni bir gapga kirgizmak, tas bir ishdan qizim. Jinim dada, siz qila olaysiz, sizdan qo'shib ketay. Siz apamga cho'qim deng. Ma'qul. Men bir deb baqay, ha? Iliq nima de? Iliq yigitning ismi nima? Yahya. Yahya? Yaxshimisiz? Siz Yahya bo'lamsiz? Shunday. Siz Mening ismim Hafiz. Nurfiyaning dadasi bo'laman. men siz bilan ko'rishib nihoyat xushal bo'ldim. Xo'sh bo'lish bo'lmasligingiz turib tursin. Ey, Nurfiya, sen chiqib tur qizim. Men bu yigit bilan ozroq paranglish olay. Qizim, menga hammani aytdi. Hammani.
gapni ochiq qilday. Qizimning ko'nglidagi odamni men tushunishim kerak. Chunki qizim kulsa, men kulaman. Rost aysiz. Qizim yig'lasa, men tang yig'layman. Men uning bu dunyodagi eng ishonchli to'riga. Qizimning aytishicha, siz Nurfiyadan boshqa yana birisini yaxshi ko'radigansiz. Agar Nurfiyadan boshqasi bo'lsa, bu cho'qim naqshi. Sizdan so'rab baqay. Siz naqshi muzikani zodi qanchalik darajada yaxshi ko'rasiz? To'g'ri. Yaxshi ko'raman. Lekin men yolg'on so'zlayolmayman. Nurfiya bo'lsa, mening mahsirlarim. Naqshi bo'lsa mening oilam. Men bu naqshi sababidan mush do'konda ishlayapman. Xuddi butun dunyodagi naqsh cho'lponlari menga madad berayotgandek. Siz irodali yigitkansiz. Rahmat. Bu irodangizdan hargiz bo'shashmang. Yana bu tirishing. Sizga fursatlar ko'p. Bo'ladi. Odam deganda mushundoq qattiq iroda bo'lsa-la, boshqa chiqolmaydigan hech qanday ish yo'q. Siz umidvor yashang. Ma'qul. Xayr xo'sh. Rahmat sizga. Ma'qul. Yuring qizim, ketimiz. Mana asir dada. Ha. Naqsham mening oilam. Nurfiya mening manzaralarim. Rasman Yahya. Rost. Endi soat 4da menga telefon qiling. Nimaning manzil ekanligini men sizga tushuntirib qo'yaman. Ta'na qilma. Ay, telefon qilmang. O'zingiz keling, yuz bilan turib so'zlashimiz. Hey, adamni payzini uçamay. Bana derim ha? Yo'qlayman. Qandanim bu? Hey, ojizlarga shundoq muomala qilyapsan. Kim desa? Artık qarmashma ha? Hele bu kapıyını kesme. Ha? Jigrini izletme yana. Ha, kila. Kimsa? Kim dedi? Qo'limni ding tutib anglash. Ha, qanday qiyinchilikda qolgan ayol mening opam bilan o'pma o'xshash. Ojizlarga shundoq muomala qilyapsan. Deme. Agar mening taqdirimga bir erning rizqi bitilgan bo'lsa, xuddi uningdek ayollarning hurmatini qiladigan er bo'lishini umid qilaman.
Cahandaş ki aşıkım, biri men hem, biri Mecnun. Cahandaş ki dilberim, biri sen hem, biri Leyli. Ellendi gidelmeymen, çim bağlangaç ilişkimiz. Beni kasten taşlamam, kani bizim verdimiz. Cahandaş ki aşıktım, biri men hem, biri Mecnun. Cahandaş ki dilberim, biri sen hem, biri Leyli. Bildin suygen yarimi, taşlap ketken neri var? Sana kuygen kalbimden, men quyoshim deb var. Cahandaş ki aşıktım, biri men hem, biri Mecnun. Cahandaş ki dilberim, biri sen hem, biri Leyli. Cahandaş ki aşıktım, biri men hem, biri Mecnun. Cahandaş ki dilberim, biri sen hem, biri Leyli. Biri sen hem, biri Leyli.
Bilemsiz. Ben neymiş sizden özümü kaçırmayayım. Mənmi şu 3 gün içində əynek qarab oturub özəmdən şundaq deb so'radim. Ben aslında aralığımızdan çırak duruşunu arzu qılatdım. Nemişki degende her qandaq bir kişi bana yaqinlashganda u shu zaman menden jiraqlashidi. O menden shundaq jiraqlashib ketadi-ki, hatto men uning soyasini ko'rolmagiday. Shu sababdan men o'lib o'lish niyatigim kelgan. Sizga shundaq yaxshi yashash fursati tursa, nima uchun o'lmoqchi bo'lasiz? Hech kishi o'zining g'amini, dardini ham ig'irchiligini ikkinchi bir odamdan azroqmi yenik demaydi. Lekin mening dardlarim ularnikiga o'xshamaydi. Shunga men turmushdan o'zimni asta-asta qochiradigan, yolg'izlikni xohlaydigan bo'lib qoldim. Uzundan beri Shundoq. 10 yildan beri. siz qachongacha turmushdan o'zingizni qochirib yurasiz? Ham qachongacha birisi bilan sirdoshma yurasiz? Agar siz shundoq o'zingizni qochirib yursangiz, kim sizga yaqinlasha oladi? Ham sizdan sirdasha oladi? On yildan beri men bu shundoq yashab kelyapman. Faqat 3 narsadan boshqa hech qanday narsa bilan yashab baxmadim. Ular bo'lsa yolg'izligim, naqshillarim, hamma qilingan tuhmatlar. Tuhmat? On yil ilgari men dadamni o'ldirib o'tgan. Kishilar nima desin? Parvoyim balak. Ben qasddan o'ldirmadim. Dadamni to'sish yuzasidan shundoq voqea yuz berdi. Men bularning hammasini opam uchun qilgan. Dadam nəhayət eski adam idi. O gün bu yaraq getdi. Opam ikimizning holidan faqat xabarim aytdi. Opam her gün Xudodan, dadamdan yaxshi odam bo'lishini tilaydi. Opam dadamni izlab qavoxonlarga borsa, dadam urib tillab qo'g'li yutadi. Keyin anlasak, o bir pusuq ayol bilan apaq-chapaq bo'lib ketibdi. Opam yana istab berib, dadamning uyga qaytishini aytdi. Dadam shu vaqtda opamni qattiq haqoratlab tilladi. Opamni ishtirib, urib chiqarib etdi. Shuncha xalqning oldida opamni haqoratlab, boshqa erlar bilan munosabat qilganda, hatto menimi boshqa erdim bo'lganda bizni haqoratladi. Opam bunaqa bardoshlik berolmay,
qattiq asablandi. Apam meni uxultib qo'yib, tomirni kesib o'lib oldi. Ertesi dada. Apamdan meydi aldığı məskiyle. Apamni yana haqaretledi. O qo'li dikib o'tirgani jim tutanmay silkigachga. Potilkidagi aroq apamning meyit ustiga chechildi. Men buni chidamay dadamni tam tarafga qattiq ishtadim. Natijada tamdiki kiyim iladigan qo'ziq dadamni dumbisidan kirib qo'zig'idan chiqdi. Men bir razil odamni o'ldirayotgan bo'lsam-mu, bu razil sababidan butun jamiyat meni dadasini o'ldirayotgan qotil deyishdi. Bu tuhmat meni butun vujudimni qopladi. Shunga yolg'iz yashab keldim. Hech kim bilan aralashmay o'tdim. Shunga siz menga yaqinlashma. Mendan yiroq turing. Bu tuhmatning sizgami shuqib qilishini men xohlamayman. Mendan yiroq turing. Men gideyim. Men bu kunlarda hech nimaga ishonmaydigan bo'lib qoldim. Men hammani bilaman. Qabristonda yetayotganlarning hammasi o'lik. O'likni xalqlar qat'iy ko'zga ilmaydi. Ham yo'q deb hisoblaydi. Men mushularning balig'iga ishonaman. Mushularlar rostchi. Yana açığınız kep qaldımı? Siz bu adatınızı özgərtməmsiz? Mən üçün bolsumu? Mana sizning qaysarliginiz, hem şundaqla başqalar aldıda boy egməsdək iradınız bəkli yaqqıdı. Meni unutib keting, Nurfiya. Mən sizni unutamayman. Sizning mening aldımda, hem başqalarning aldıda boy egişinizni hargiz xohlamayman. Bilemsiz. Hamma ishlarning odam o'zi o'ylagandek bo'lishi notayin.
Bunu düşünmen. Bırak. Hey, Yakya! Sen izdimiga yerim qolmadi. Ha. Yaxshimisan? Aslida bu yerda muhabbatning payzini suritib ekansan-da, ha? Juda muhim ish bor. Nima ish? Borsang bilasan. Bu mening do'stim. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Hey, mana. Bula. Nurfiya, mush yer turib turing, sal turib ko'rishaylik. Men bir şey saqlab turay. Beravering. Hey, yeliq peshqadam sozandi esingdimi? Ha? U son naqshi yutib qo'yish qo'shildi. Rostmi? Rost. Assalomu alaykum Shavkat afandim. Yaxshimisiz? Bu yaxshi Shavkat afandim. Siz alayli taklif qiling. Tinchlikmi? Qani, o'ltiringlar. Ha. Uqilram. Mening qo'limdan ancha cho'ng ishlar kelmaydi. Qolgan ishlar sizlarning tirishchanligingizga bog'liq. Ukam, sen naqsh o'rganish o'rniga berib baqdingmi? Yo'q, bo'lmadi. Ha. Yahyo degan ismni anglab. Bundan 20 yil burungi ishlar esimga kelib qoldi. Yigirma yil burun mening ayolim agar o'g'il tug'sa ismini cho'qim Yahyo qo'yman degan cho'ng orzu umidlar bilan yashagan. Baxtga qarshi u o'lib ketib qoldi. Men seni ko'rib, shu 20 yil burungi ishlar esimga yetib qoldi. Sen qachon, qaysi vaqtda vaqt chiqara olsanglar, men izda, sana ishigim har vaqt ochiq. Qandoq dedim, ha? Rahmat. Efendim, sizga nima kerak? Bir kishilik tort. Saqlab turing. Siz texichi mushadimi? Siz o'zingiz saqlang degandingiz-ku. Shuni saqladim. Meni unutib qolmagansiz? Bunda qop-qorong'i kechada bu yerda yolg'iz turishdan qo'rqmadingizmi? Men nimishqa qo'rqadakman. Bu qabristonlikda yotganlarning hammasi garchi o'lik bo'lsa-mu, inson bilan o'xshash. Buning qo'rquvchiligi yo'q. Men bu haqiqatga ishonaman. Boshqa hech qanday narsaga ishonmayman. Qaytandoq. Men qo'rqyapman. Men qaytay.
Nurfiya, Yahya mı? mening ovozimni qanday tanib oldingiz? Bir yürekten çıkan ovozni darhol tanib olayman. Men siz bilan paranglashaydi degandim. Muhim gapim bor dey. Dana, Men qani dana. men sizni yaxshi ko'rib qoptiman Nurfiya. Nima? Birdan turib turing, ha? Voy, Nurfiya. Voy, Nurfiya. Nima? Nima bo'ldi? Voy, Nurfiya. Voy. Bilash bo'ldimi? Ha, sizning og'zingizdan chiqqan so'z mening yuragimni qaplab qolmasdan butun uyga nur chaqintiratdi. Yana bir qitim dana. Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Bir ish faqatli kallamdan o'tmaydi. Restoranlarni nima uchun qarang qilib qo'ydigandi? Sizga o'xshash chiroyli qizlarga boshqalarning ko'zi tushib qolmasin deb shunday qilmabdi. Rahmat. Arzmaydi. Mushundaq chaqda tok etib qaschi. Toz qiziqarli ishlar bo'lgan bo'ladi. Yahya, siz barliq kuchingiz bilan tirishib, tezdalla dangliq bir naqshchi bo'ling. Shundaq dangliq naqshchi bo'lingki, boshqalar siz bilan ko'rish uchunmi tezlik kelsin. Menmi siz bilan ko'rish uchun echirab turay. O kun cho'qim keladi. Cho'qim shunday qilaman. Hamma odam yoqtirg'idek naqshchi bo'lman. Buning uchun boshqasidan ko'ra sizning qo'llashingiz hammadan muhim. Meni qo'llamsiz. Albatta qo'llayman. Rasman. Ras. Rahmat. Keling. Dada, siz apamga deb Yahyaga bir naqsh yetish fursati yaratib bergan bo'lsangiz, sizdan o'tinib qolaychu dada, ha? Canım qizim. Apаңыз тазбек xaras qilmaydigan xotin. Endi ashni bir gapga kirgizmak, tas bir ishdan qizim. Jinim dada, siz qila olaysiz, sizdan qo'shib ketay. Siz apamga cho'qim deng. Ma'qul. Men bir deb baqay, ha? Iliq nima de? Iliq yigitning ismi nima? Yahya. Yahya? Yaxshimisiz? Siz Yahya bo'lamsiz? Shunaq. Siz Mening ismim Hafiz. Nurfiyaning dadasi bo'laman. men siz bilan ko'rishib nihoyat xushal bo'ldim. Xo'sh bo'lish bo'lmasligingiz turib tursin. Ey Nurfiya, sen chiqib tur qizim. Men bu yigit bilan ozroq paranglashib olay.
Kızım, bana hemmini etti. Hemmini. Gapni ochiq qilday. Qizimning ko'nglidagi odamni men tushunishim kerak. Chunki qizim kulsa, men kulaman. Rost aytsiz. Qizim yig'lasa, men tang yig'layman. Men uning bu dunyodagi eng ishonchli to'riga. Qizimning aytishicha, siz Nurfiyadan boshqa yana birisini yaxshi ko'radi ekansiz. Agar Nurfiyadan boshqasi bo'lsa, bu cho'qim naqshi. Sizdan so'rab boqay. Siz naqshi muzikani zodi qanchalik darajada yaxshi ko'rasiz? To'g'ri. Yaxshi ko'raman. Lekin men yolg'on so'zlayolmayman. Nurfiya bo'lsa, mening mahsirlarim. Naqshi bo'lsa mening oilam. Men bu naqshi sababidan mush do'konda ishlayapman. Xuddi butun dunyodagi naqsh cho'lponlari menga madad berayotgandek. Siz irodalik yigitkansiz. Rahmat. Bu irodangizdan hargiz bo'shashmang. Yana bu tirishim. Sizga fursatlar ko'p. Bo'ladi. Odam deganda mushundoq qattiq iroda bo'lsa-la, boshqa chiqolmaydigan hech qanday ish yo'q. Siz umidvor yashang. Ma'qul. Xayr xo'sh. Rahmat sizga. Ma'qul. Yuring qizim, ketimiz. Mana asir dada. Ha. Naqsham mening oilam. Nurfiya mening manzaralarim. Rasman Yahya. Rost. Endi soat 4da menga telefon qiling. Nimaning manzil ekanligini men sizga tushuntirib qo'yaman. Qani qilma. Ay, telefon qilmang. O'zingiz keling, yuz bilan turib so'zlashimiz. O'ltadingiz. Keldinglarmi? Hey, to'xtanglar. Mana qadrligim. Bu men uchunmi? Voy, albatta sizlar uchun. Yangilik bu. Hey, undaq deb ketmanglar. Hey, avval mana bir sinab beqinglar. Bo'pti. Rahmat. Dada, qandaqroq? Hey, aldirma qizim. Chataq yo'q. Ma. Siz chiqim yengsiz qalbimiz uchun. Ma. Voy. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Voy, o'zingniki emasmi bu? Menga bunda xoshamat qilganingiz qaraganda cho'qim bir gapingiz bor-ku deyman. Bakmo muhim gap emasdi. Lekin demasam, Agar siz demasangiz, men sizning nima deydiganingizni nim bilay. to'xtanglar. Bekib o'tiringlar. Bu mundaq gapdi. Bir yigit bor. Uning ismi Yahya. Bu irodali yigitdanlar. Endi mush bechoraning bir naqsh etish orzusi bor ekan. Anglasam yaqinda sizlarning idoraning bir ko'ngli etish san'at faoliyati o'tkazgansizlar-ku. Siz boshlig'ingizga deb ash yigitga bir naqsh etish fursati yaratib bersangiz. Qandaq? Mush gapdi. Mush ishmi? Shundaq. Endi buni men uyda desam, voqiramsiz, joqiramsiz, ham sirtga anglamagan ekan, mayli deb shundaq dedim-ku. Hey, qo'shildinglarmi? Ma'qul. O'rnib baqay. Yig'irlig'idan oldin 5 minut ko'tarib ishlaymiz. Ya maash qo'shib bermiga. Bunda ismi nima ekan? İşte sanatga jo'yotganimizda qadam oldin. E'lon qildi qachon. Mushni uyushtirib bergan. O'sha qizni ishlab bo'lmamdi qara. Muborak bo'lsin. Bakli jiddiylashib ketibsiz-ku. Vaqt bak tez to'shatadi. Bo'ldi, tushib keting. Amsa, shundoq bo'lsin. Hey, boshlaydigan bo'ldi ko'pchilik. Boshlaydigan bo'ldi.
Ko'pchilik rahmat. Ko'pchilik rahmat. Rahmat. Ey, başlamam sefka vaqtlanmay. Bu faaliyet qachon tugaydi? Sta, vaqti qanchalik? Mening vaqtim nihoyat qisqa. Tushdan keyin ochadigan yana bir yig'im bor. Kechda aerodromga yuqoridan kelgan birsini kutib olib chiqaman taxi. Bu faaliyatsa vaqtimni oldigan bo'ldi juma. Birden topturum. Hazırlı başlaydı. Bununla siz katnaşmışsınız. Bunu kandak qilamiz. Birden topturun. Bolamdı. Birden tutturan. Hey, Tursun. Demiş başla. Sen yig'ini so'zlaydigan mazmunlarni bitirgansa, Bitirdim. tafsil yozdingmi? Hepsini yazdım. Hey, Yahya Fıkam oy! Hey! Bu onun nima qilgani, ha? Mening vaqtim shunda qis tursa, Başla. tilni bilmaydigan. Başla. Bu. Oy, mangıl gap qılamsa, başla o'zing gap qılamsa. Estağfurullah. Siz nemişki bundaq qilasiz? Onun qığını xata. Sizning qığınınız to'g'ri, shundaqmi? Nemişki bundaq yaxshi fursatni qo'ldan berib qo'ysiz? Men uni shuncha vaqt saqladim. U to'xtamay so'zlab berdi. Bu odamni ko'zga ilmaganlik emasmi? O ko'zga ilsin, ilmasin. Boshqa kishilar jim o'ltagandan keyin o kishi bilan sizning nima chatlig'ingiz? Sizningcha mening qığınim, dadamning qığını, apamning qığını hammasi xata ekanda. Haqla meni ko'zga ilmasa, men qandoq chidab tura olayman? Ham qandoq naqsh eta olayman? Meni to'la ayblamayman. Achchiqlanish bilan ish bitanda. Undaq bo'lsa, o'zingizning achchiq bilan birga o'ting. Men bilan ko'rishmang. Nurfiya! Nurfiya! Sizga o'xshash yolg'onchi kazzobning dastidan mening inoyatim to'kilib ketdi. Boshqalarning oldida yuzim tushdi. Hem u menga qattiq haqorat keltirdi. Endi men boshlig'imga qaysi o'zim bilan gap qilaman? Dadasini o'ldirgan qotil qandoq yerda tarbiyalangan ekan u? Xap. Men uni ömür boyu yodidan chiqaramag'dak, ham unutayamag'dak holatga keltirib qo'ymasam, qarab tursin. Vay, Hey, Nurfiya. Men Yahya. Hey, Nurfiya. Hey, Nurfiya. Hey.
Nurfiye! Nurfiye! Nurfiye, to'xtab turing! Nurfiye! Bo'ldi. Ketavering. Nurfiye, bo'ldi, xafa bo'lma. Men xato qildim. Men to'g'ri qilmabdiman. Mendek xatolikni deb nimishqa o'zingizni azoblaysiz? Ha? Telefon ursam, telefonni ilibli qo'yib o'tasiz. Uyingizga ko'rishgili borsam, men bilan ko'rishgingiz yo'qdek qiliqlarni qilasiz. Zodi maqsadingiz nima? Asli, men siz bilan ko'rishmay degandim. Mening achchig'im texi yanmagan. Afsus. Sizni birdan ko'misam, bir kecha uxlayolmaydi ekanman. Sizdan o'tinib qolay. Siz bu mijozingizni o'zgarting. O'zim uxmayman. Siz cho'qim o'zgartishga tirishing. Navoda sizning mushu achchig'ingiz sababidan biz ayrilib ketsak, men o'ylandim. O'zimni kontrol qilishga shuncha tirishib baxtdim. Lekin ochig'im kelsa o'zimni tuta olmaydi ekanman. sizga o'zingizni tuta oladigan bir usulni o'rgatib qo'yaymi? Qanday usul? Sizning achchig'ingiz kelib qolgan chog'da boshqa ishni o'ylang yoki birdan 10 sanang. Kimni o'ylayman? Apamnimi? Tag'amnimi? Siz o'zingiz o'ltirayotgan dadangizni o'ylang. Bir, ikki, üç, to'rt. Biz natija qozondikmi? Aras, bizning uyga qachon borasiz? Uyingizdagilar bilan ko'rish kelaman. Dada, Yahyo kelibdi. Assalomu alaykum. Qanday ahvoling, ukam? Qani o'lta. Ukam, bu yerga nima ish qilib kelgansiz?
Hadamdan kechirim so'rag'ili kelib edim. Ey, Nurbiya. Yahya sizdan kechirim so'rag'ili kelibdi. Seningdek bir rezil inson bu uyga kirishga qanday jur'at qilding? Agar seningdan boshqa odam bo'lgan bo'lsa, qaysi kundagi rasvochilikchi allaqachon o'lib olgan bo'ladi. Sendek nimening tomirda iqiyotgan qon eski dadaning qini bo'lg'ashqa. Nurbiya. Shundaq qilmay qanday qiladi? Shundaqmi? Nima bazigan mushdek odamning chiroyiga tikilib qarab tursa, bezirib oltamay chiqar uydan. Bu uyga ikkinchi oyoq bosqichi bo'lma. Bu yuzi qilin, tarbiya ko'migan. Ukam bu... Sen şu oldu ya ukam. Qandaq kirdingiz? Balkonda yamishib chiqdim. Nimdek kirdingiz? Sizni nima ish qilyapti ekan deb. Opam uqib qolsa-chi. Og'zingizni eshitma. Men sizni muhabbatingiz sababidan qanchalik o'zgarib ketdim. Biz bu Men Voy qizim. Bu ishkinglarning bir-biringlarni bunchalik yaxshi ko'rdiganinglarni bilgan bo'lsam, atdigan men uni uydan qo'g'lab chiqarib etmaydim emasmi? Siz meni kechiring. yo'q, hech Bu qiling. Oy, sizlar o'ltiraveringlar. Men bir piyol choy damlab kiray. Apa, sana ko'pdan ko'p rahmat. Hech qisi yo'q bolam. Hech qisi yo'q, sizlar o'ltiraveringlar, ha? Bu o bu çim. Çim de pek benim. O gel. Bunu hem sizin arkadaşlarınızdan ne deysiz? Qani choy iching. Atigan bo'lgan ishni unutib keting. Yo'q, ish qilsin. Meni kechiring. Siz qizimni yaxshi ko'rdi ekansiz. Dunyoda muhabbatdanmi ulug' narsa yo'q. Shundaq emasmi qizim, ha? Qani o'ltiringlar. O'ltiringlar. O'tiraveringlar. Mashina keldi, men chiqib boqay. O'tiraveringlar. Kim kelgan bo'lsa, uni men chaqirgan. Dadam kelganmi deya? Dadam uyda yo'qdi. Dadang emas, saqchi. Saqchi efendim, mana bo'likchak derizdan o'g'irliqchi kirib, qizimni oldiga turibdi. Yalğan saqcha bende. Əməliyyatı biz ikimiz bir-birimizni yaxşı görüşümüz. Ona degini yalğan. Ağzını yo'q. Qaqni uyda sağın nima? Mana Nurfiya, ma. Apa, bu Bara mening ne? qizinim. Uni qutqaran. O'ltira. Bu qaqni uyiga derizdan kiribdi. O'g'irmi yoki bulonchimi tutib ep keldi. Gap qila. Nima ish qilding? Ha? Yaxshimisilar fikrlarim? Ay. Yaxshimisiz? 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 Ha, Shavkat aka, bu yoqqa kelib qolibsiz-ku. Ha, sizlarni yo'qlab keldim. Ay, undaq emas-da. Rostdan ukam. Men birsiga kepilolay deb kelishim. Kimga? Ana, Avush yigitga. U meni o'quvchim bo'ladi. U bugun So'yginning uyiga berib, bu peshkanlik yo'l qilibdi. Uningga o'zim tarbiya qilay. Albatta, qonunning yo'li bilan.
Hey. Boşca. Ma'qul. Ems qo'ydi. Ems bundan keyin diqqat qilsin, ha? Bo'ldi, akitanglar. Rahmat sizlarga. Arzimaydi. Jira. Qanday ahvolingiz, Nurfiya? Bo'ldi, chiqaman. Bu nima qilamiz? Chin yurakdan sevgan muhabbat yurakni teshib chiqib, tamda o'zining siymonini ko'rsatdi. Kim o? Nurfiya! Opam, siz bu yerdan darhol keting. Yo'q. Men ketmayman. Berib eshikni ochaman. Sizdan o'tinib qolay, unda qilmay, bu yerdan darhol keting. Unda xos birga ketaylik. Bo'lamdi. Yo'q. Agar siz meni ep ketmoqchi bo'lsangiz, meni oshkora ep keting. Nurfiya, ishnash! Siz o'zingizning haqiqiy erkak ekanligingizni butun dunyoga namoyon qiling. Nurfiya. Bu dunyoda har qanday odam sizni menchilik tushunmaydi. Nurfiya. Nurfiya, sen kim bilan paranglashayapsan? Bu uyda sendan boshqa kim bor? Gap qila. Men ham haqiqiy bor. Ha, shundaq, ha. Voy, men deb qo'ygan qo'ningga. Ha? Unda qo'lsa bo'lmabdi bu. Voy, ashni men deganda qilayli. Ha? Nimani? Voy, qayta telefon bersa? Bo'ldi. Voy, meni dedi dana? Ha? Hey, qizim. Nursiman ishni aç. Ha. Hey, undaqmi bo'lib ketmas. Ha. Hey, ma'qul. Shunda qilayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Yaxshimisiz? Qani, o'tiringlar. Yuqori o'tinglar. Bizning bu yerga kelishimizga maqsad Nurfiya bilan Yahyo tunishib, o'zaro tushunishib, bular ikkisi bir-birini yaxshi ko'rishib qapti. Shunga men Yahyoga ega bo'lib, oldinglarga kelishim. Yahyoning mendan boshqa hech nimasi yo'q. Meningmi Yahyodan boshqa hech nimam yo'q. Endi
o'g'il cho'ng bo'lsa o'ylanadi, qiz cho'ng bo'lsa yatliq bo'ladi. To'g'ri. Bu 2 yoshning beshini o'ngshab qo'yish biz cho'nglarning majburiyati albatta. Biz buningga angliq muomala qilsak. O'zingiz kim bo'lasiz? Bu kartoshkada mening kimligim, nemish qildiganligim, bundan keyin nemish qiladiganligim hammasi aniq yozilgan singlim. Siz mushu o'zini bilmaydigan qotil, lükçekning kayniga kirib saqlığınızı so'rab bir şey keldingizmi? Darhol chiqib ketinglar. Men sizlardek mehmonni kutamayman. O'zingizni besib elang. O'zini besib oldigan men emas, yiningizda o'tirgan qotil. O yana qizimning kayniga kirib oldigan bo'lsa, saqchi qapirib so'taydiman. Ay, Nurbiya. İşinizni qiling. Jo'n qilgan qizimni berdigan odam tepilmagandek o'tab teshib, mushu qotilga beram dema. Yo'qolsin ko'zimdan. Ay, bugün bek Hadi şu oldu ha. Cennet çıkarıp. Neymi nervam gıdıydı? Sen yana qandaq şunluqlarını oylab bu yerga kelib qolding? Undaq emas, men faqat Yana undaq emas deysan-ku. Hey, sening nomus degan ufqimdan azroq qabring bormi yo'q? Sen qanchalik nemitding? Yo'qlar ko'zimdan. O'zini nima chaqlab qoldi-kin bu ishtim o'g'ilaq. Bizning shiknoldi po'xvadak. Men yo'qol. Hey, keşkçi giz görüp oltamay. Meni ahvalımni so'rasingizchi. Voy. Siz qachondan boshlab meni o'z ishingizga aralashtiradigan bo'lib oldingiz? Ha, ahvolingiz qandoq? Danga. Yeli qilikchak meni bek to'yg'azdi. Yana ishni oldiga kelyapti. Men-chu uni tillab qo'g'lib etdim. Endi oldimga uchrab baqsin, men bilan takallishlar-chu texi. Jeneva aka. Men deyishdan, qilishdan qo'rqqan ishlardan u qo'rqmaydigan emasmi? Bu-chu qizingizga yo'l ichmaginingizning natijasi. Yo'qsa, hargiz undaq emas. Bu sizning nafratingizning natijasi. Bu ikkisi bir-birini shunday yaxshi ko'radigan tursa, buning nima yomoni bor, ha? Siz bu ikkisining o'rtasidagi muhabbatni tortib olib, ularning yuragini pak-pakiz tozalab etmoqchi. Siz o'ylab boqing. Siz Nurfiyani qachongacha o'g'irlab qo'ya olasiz? Agar muhabbat cho'ng qurilib chekiga yetsa, uni dunyodagi har qanday qudrat kuchmi to'sib qololmaydi. Nima? Hech kim to'siyolmaydi? Ha? Mana men to'siyman, men. To'sqini. Muhabbat, sevgi degan narsalarni uning ko'z yoshi orqali dilidan pak-pakiz chiqarib etaman. Qani o'shum? Hey, sening yana o'ltirishing mushma? U adabsiz qilin. Tura o'rningdan, tura.
Senin muşu gep anlamaydigan kulaklarını tam Hey, kulaklatmaydigan öte bir yakka. Kızım. Oldu mu? Oldu mu? Sen onu urdun, tılladın. Lekin sen onun ağzından bir ağız söz, gözünden bir damcı yaş çıkaraldın mı? Gördün mü? Bu mümkün emas. Muhabbet diyen dünyadaki en hakiki, en rastçıl narsa. Şunu onu dünyadaki her kandak rezil kişi mi tüketeligen emas. Menge tüketemeydi. Sana şunu aytip koyay. Bugünden itibaren kızımga kol götürdüğün bolsan, sana mı yaşı yok? Yürü kızım. Kini, şunda kılalan sen kim? Kızım. Kızım. Boldu. Konunu yerim kılma. Vay. Yahya, sizden görüşmek istedim. Ma'qul, qayerda? Siz derhal bakçığı bering. Ben hazırlı barman. Ma'qul. Amsi baqchidagi iliq kuyni joyda saqlayman. Vaqtida borammisan, biroz saqlab turasiz. Bo'ldi, tezroq keling. Nurfiye. Näge mağdın kızım? Jüre, ben seni bardağa yerine apırıp koyay. Men. Hey Nurfiye, näge varsa? Bana pal iç bering. Boladı kızım, boladı. Pal çıktı. Sadik kılan kızım, sadik kılan. Sizge bir çoğun onutsuzluk, bir çoğun hoşallık varken kızım. Hoşallık. Nima hoşallık? Ey kazzap keri, muş rengarenk taşların bilen bunun takdirini belgileyelim sen.
Man, Unda qilmam. Apa, unda qilmam. uy, balma. Öyün çıkınını görüp bakay. Elana kızım, elana. Tezrak bulun, mektep keçikip kalısız. Nurfiye! Hey Nurfiye! Bu nima? Hey, kaçıp kaldın mı? Bu nime edevatime? Bu Yahya'nın bəgən soğusu. Vay, soğat. Muşu eski yağlık mı? Siz üçün şundaq. Amma mən üçün nəhayət qimmatlik. Rast deysen. Bunda kımmetlik soğun için otku taşlayıp köydür etiş gerek. Apa! Apa! Eğer sen o yağlıqını köydürüversen, mən özümge ot koyup ölüp alamam. Şovan, kandak ahvalınız? Yaxşırıvatamsız. Kızmıdınız, aldınız mı? Oturam. Aylanıp çıqanmatdınız? Bu sizin Vallahi. kızınız mı? Bu menin küçük kızım. Bək çıraylıqkən. Şundak mı? Bu bana okşam diken. Oxşaydı ikən, sizə oxşaydı ikən. Soğuk içimlik içəmsizlər, Yok. Biz momunda aylanıp yerip getip birden olturaylı dep keyge. Şundaq mı? Voy, Voy, siz mıttınız, yaxşımısınız? yaxshimisiz. Siz bu bog'chada nima chiqib yurasiz? Yakka sizni saqlayotgan necha kun bo'ldi? Hozirmi shu yerda? Rasma, mən Chapsan beri. hazırla baray. Bo'ling. Nurfiye! Ben vefasız. Sizga vefasızlık qildim. Sizni bəkmi koyum gəldim. Meni kechiring. Mən əmdə sizdən hər giz ayrılmayman. Men Mang. Apa? Mang değme. Mang değme. Yox, mən mağmayman. Ağzını jum. Men bilen mang değme. Mang. Bu özümün turmuşu. Turmuş senin boğan bilen. Sen dige menin kızım tursan. Mən mağmayman.
biz qayerga boramiz? To'y xetag'ili. Rostmi? Ras. Degin u yerga bog'ilib bo'lmaydi. Nima ishqa? Degin shanba, at yakshanba ular 2 kun dam oladi. Unda xo'sa Shavkat apandimnikiga boraylik. Ha? Jiring. Ma'qul. Ha? Balda turibsiz-ku. Chiqishda kirib, Shavkat afandi bilan sizga noshlik tayyorlab beray. Bundan keyin sizni shaxsiy o'zim kutaman. Çıkama şunu. Bu ne? İşkine. Bu ne? Haydi. Nurfiya. Nurfiya. Nurfiya qani? Ocham yo'q. Rost gap qiling. Ocham rostmi yo'q. Agar uqsangiz menga cho'qim xabar qiling. Ma'qul. Voy xudoyim-ey, cho'ng olsam hargiz to'y qilmasman-a? Qizimni-chu, osh so'ltakdan faqat arayamadim-da. Shuni sizni chaqirgan. U ikkisini-chu faqat uchrashtirmoqchiman. Xotirjam bo'ling, bu ishni o'zim bir taraf qilaman. Agar shundaqli bo'lsa-chu, men sizni obdan rozi qilaman. Men qilg'ashdan-chi chataq chiqmaydi. Shunga, men bu ishqa sizni sog'andan, men 70-chu, yana men bor. Ha, ma'qul. Xo'sh. Bu ish aslida mandaqkanda. Men sen bilan urush qilganman. Nurfiya bilan ko'rishga keldim. Oldi bilan men bilan ko'rish. Endi Nurfiya bilan ko'rishalaysan. Mena sen bilan urushim yo'q. Shundaqmi? Hey!
Nurfiye! Nurfiye. Ben kechikib qoldim. Meni kechir. Nurfiye. Meni kechir. Nurfiye. Qis qo'sh. Mana. Qaycha. Yana birini. Nafaslanishi. Normal. Jingda. Mana. Taka. Yurak soqishi. Bekle asta. Jiddiylashmanglar. Az qoldi. Nurfiye sağ salamet çıksa buladı. 51. 61. Qis qo'sh. Mana. Taka. Qaycha. Qaycha. Taka. Sırtıp koyay. Doktor, yürek sokuş normalsiz. Xatarli, qada qilamiz. Qo'zg'atqichni shiltayli. Ma'qul. Tez. Yana bir. Yana bir. Kızımızdan ayrılıp mı kalamız mı? Abba. Nafas ilishi. 20. Yurak soqishi. 79. 51. Yine normalsiz. Qaycha. Qis qo'sh. Taka. Qis qo'sh. Zapasqan tayyorlanglar. Doktor, uni ahvoli qandayroq? Yarısı bək cho'nqir ekan. Qon ko'p chiqib ketibdi. Birinchi qatimliq operatsiya orqali yara eg'izni tikib qo'ydik. Hozircha xatarlik bosqichda o'tib ketdi. Endi yaxshi davolash, yaxshi kutish orqali uning salomatligini asli keltirish mumkin. Buningga bir mazgil vaqt ketadi. Sizlar xotirjam bo'linglar. Rahmat doktor, rahmat. Abam bana qattiq qo'llab qilgan bilan u meni bak yaxshi ko'radi.
Şundak. Apa. Menden ağrınıp kalmagan sen, Apa. Ya kızım. Yok, Ağrımadım herkes onda kızım. kalmaz kızım. Herkes ağrımadım. Sıla. Nimişka hem mala yıklaysın. Yıklamayla. Bana yıklama da kızım. Nurfiye. Nurfiye. Mening ahvolim nihoyat yaxshi. Ya. Siz ko'zingizdan yosh oqqizmi? Kuling. Nurfiye, yaxshi bo'lib qoldimi? Yaman emas. Nima degan chiroyli qiz. Ay, Yahya. Bu yerda ko'zingni yoshlab, ularni bearam qilmay, bu taklifnomani elib, berib, naqshangni aytqin. Yo'q. Men bormayman. Ko'rdingizmi? U bog'il unmayotdi. Bu ishni qanday qilamiz? Yahya. Siz unda qilmang. Sizning necha vaqt kutgan fursatimiz shu tursa. Siz nima deb bunday yaxshi fursatni qo'ldan beribsiz? Siz bu holatda tursangiz. Yuragimda qandaq naqsh chiqsin. Yo'q. Siz mendan ansirmang. Mening hozirgi holatim shunday yaxshi. Siz bu qitimqi naqshingizni o'zingiz uchun emas, ikkimiz uchun ayting. Ikkimiz uchun. Bu Opam shu niyatda. Shundaqmi, opa? Shunday qizim. Umidvor bo'ling. Hargizmi mendan ansirmang. E'tinob qilay. Bo'lamdi. bo'ladi. Bu mening eng oxirgi talabim. Esingizda bo'lsin. Bu mening oxirgi talabim. Men naqshingizni o'sha yerda yetib turib anglay olmayman. Bering, Yahya. Bering. Üşenmeysen kalbini
bekar qıpsan meylimni Cahanda aşkı aşıktın biri melhem biri mecnun Cahanda aşkı dilbernin biri selhem biri taşlap ketken nadi bor sana kuygan qalbimdan men quyoshim debdi bor jahonda aşkı aşıqdin biri melhem biri mecnun Cahanda aşkı dilbermin biri selhem biri leyli Cahanda aşkı aşıktın biri melhem biri mecnun Cahanda aşkı dilbermin biri selhem biri leyli biri selhem biri leyli Bu sizning tirishchiligingizning natijasi.